Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan nima uchun jinsiy a'zolar terlaydi? Shu haqida gaplashib o'tamiz. Hammamizga sir emaski, issiq mavsumda jismoniy mashqlar paytida issiqxonalarda, erkaklarda moyaklardagi terlash odatiy fiziologik jarayondir. Ammo ba'zi odamning, ya'ni ba'zi odamlarning faolligi yoki atrof muhitining haroratidan qat'iy nazar moyaklarda terlash bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda siz sog'lig'ingiz haqida o'ylashingiz kerak va mutaxassisdan yordam va maslahat so'rashingiz kerak bo'ladi. Erkak tuxumlarini terlashining barcha mumkin bo'lgan sabablarini hisobga olish kerak. Hozir moyak terlash sabablarini eng keng tarqalgan turlarini ko'rib chiqamiz. Birinchi bu shaxsiy gigiyena qoidalarining buzilishi. Albatta, shaxsiy gigiyenaga rioya qilmasak, bizlarda, ya'ni erkaklarda skrotum, ya'ni moyak terlashi kuzatilishi mumkin. İkinci bu past sifatli ish kiyimlar, ya'ni sintetik materiallardan tayyorlangan tor shim kiyish issiqxona effekti paydo bo'lishiga olib keladi. Shu munosabati bilan ish kiyimdagi harorat ko'tariladi, namlik bug'lanmaydi. Bu terning ko'payishiga olib keladi. Keyingisi bu yuvish vositalariga va kir yuvish kukunlariga allergiya dolzarb muammo bo'lib hisoblanadi. Ammo ko'pchilik terlashning oshishi aynan shu sababga ko'ra sodir bo'lishi mumkin deb o'ylamaydilar. Keyingisi bu simirib ketish. Ortiqcha miqdordagi yog' tashqi jinsiy a'zolarda normal issiqlik uzatilishini oldini oladi. Bu sovutish uchun terning ko'payishiga olib keladi. Keyingisi bu o'tiradigan ish, ya'ni o'tiradigan ishning oqibatlaridan kelib chiqadi. Agar kompyuter doimiy ravishda tizzada bo'lsa, bu tuxumlarning terlashining qo'shimcha sababi bo'lishi ham mumkin. Endi esa patologik jarayonlar natijasida kelib chiqadigan o'zgarishlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi bu kalkansimon bez kasalliklari. Bilamiz, kalkansimon bez gormonlari tana termoregulyatsiyasini nazorat qilish xususiyatiga ega. Kalkansimon bez kasalliklari kelib chiqadigan bo'lsa, termoregulyatsiya buziladi va terlash ko'payishi mumkin. Keyingisi zamburug' infeksiyasi. Zamburug' infeksiyasi natijasida kuchli terlash bilan birga bemor qattiq qichishish, noqulaylik yoki yoqimsiz hid haqida shikoyat qilishi mumkin. Qandli diabet tanadagi terlash bilan birga keladi. Bunday holda ter bilan birga ko'plab organik birikmalar va keton tanalari chiqariladi. Buning natijasida tuxum terlashi va qichishishi boshlaydi. Yana bir patologik jarayon bu sidik tizimining kasalliklari. Moyaklarda terning ko'payishi qovuq, sidik yo'llarida yallig'lanish jarayonlariga refleks reaksiyadir. Umurtqa shikastlanishlarida ham moyak terlashi kuzatilishi mumkin. Erkaklardagi moyakning kuchli terlashining asoratlari. Eng birinchi bu aytib o'tganimizdek, zamburug' infeksiyasining rivojlanishi. Ya'ni ushbu patologiya mavjud bo'lganda bemorlar qattiq qichishish, terning o'zgarishi va kuchli yoqimsiz hidga shikoyat qiladilar. Bemorga juda ko'p noqulayliklar tug'diradi. Ushbu asoratning terning doimiy ishqalanishi tufayli paydo bo'ladi. Bunday holda tuklar tushadi. Ular terini tirnaydi. U qizarib palpatsiya paytida og'riqli bo'ladi. Ushbu bosqichda davolanishga to'g'ri yondashuv zarur. Keyingi asorat bu eritrazma, ya'ni bakteriya floraning shikastlanishi bilan bog'liq kasallik. Ushbu bakteriya doimo terning yuzasida joylashgan bo'ladi va uning ko'payishi uchun qulay sharoit kutadi. Qulay sharoit bo'lgani bilan u faollashib ko'paya boshlaydi. Ko'pincha terining tirnalgan joylarida skrotum ostida, ya'ni moyak ostida, sonlarning ichki qismida joylashadi. Ushbu mikroorganizm bu hududda harorat va namlik oshishi sababli ko'payishni boshlaydi. Eritrazmada organizmda nima kuzatilishi mumkin? Birinchidan, kichik qizil dog'lar paydo bo'ladi. Ularga ko'pchilik e'tibor bermaydilar. Keyin dog'lar bir necha santimetrga ko'tariladi, ya'ni kattalashadi. Bunday holda bemor qattiq qichishish, qizish, yiringli oqindi, hid paydo bo'lishiga shikoyat qiladilar. Qaysi vrachga ko'rinish kerak? Agar erkak tuxumi qattiq terlasa, bu patologik jarayonning rivojlanishini ko'rsatishi mumkin. Avvalo, siz turmush tarziga e'tibor berishingiz kerak. Agar biron bir moyil omil bo'lmasa yoki ularning chiqarib tashlanishi ijobiy natija bermasa, biron bir kasallik haqida o'ylashingiz kerak. Skrotumda, ya'ni moyakda kuchli terlash paydo bo'lgan kasallikni aniqlash uchun quyidagi mutaxassislarga murojaat qilishingizni tavsiya etamiz. Birinchi mutaxassisimiz bu dermatovenerolog.
ya'ni jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksiyalar mavjudligini aniqlashga yordam beradi. Agar tizzadan yuqorida, moyakda va penislarda shubhali toshmalar bo'lsa, u bilan bog'lanish tavsiya etiladi. Keyingi mutaxassisimiz bu psixoterapevt. Stresli vaziyatlar, hissiy shoklar tufayli kelib chiqadigan ortiqcha terlashni davolashda yordam beradi. Va albatta, urolog andrologga ham ko'rinishingizni tavsiya etamiz. Bugungi ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. O'zingizni asrang, sog'-salomat bo'ling, podpisa saqlashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.